Yurttaşlarımız azaldan dehqonchilikda bog' yaratishda namuna bo'lib kelganlar. Bugun o'z tomorqasidan samarali foydalanib, yiliga 3 marotabagacha hosil olayotgan omilkor yurttaşlarımız ko'pchilikni tashkil etadi. Hozirgi lavhamiz qahramoni ham bu borada barchaga o'rnak bo'lib, davlatimizning yuksak mukofotga loyiq ko'rilgan usta tomorqachi ham yurtimizdan biri sanaladi. Bugun mo'jazgina tomorqasidan unumli foydalanib, yaxshigina daromad topayotgan oilalar Namangan viloyatida ko'plab topiladi. Ulardan biri Kosonsoy tumani Bog' Shamol 1 mahallasida istiqomat qiluvchi Ahmadxon Ishonxo'jayev bo'ladilar. Otaxonning ko'p yillik, uzoq yillik mehnatlari bugun o'z natijasini berdi. Sababi prezidentimiz tomonidan do'stlik ordeniga munosib deb topildilar. 16 sotxli tomorqasidan 120, 130 million so'm daromad topayotgan otaxonning limonchilik borasidagi tajribasini Namangan viloyatining barcha mahallalarida ommalashtirish ko'zda tutilgan. Prezidentimizning joriy yil 20-avgust tadbirkorlar kuni munosabat bilan soha vakillaridan bir guruhini mukofotlash to'g'risidagi farmoniga muvofiq qahramonimiz Ahmadxon Ishonxo'jayev ham do'stlik ordeni bilan taqdirlandi. Mukofotni davlat rahbarining qo'ldan qabul qilgan otaxonning ko'nglidan o'tganlari o'zgagina ayon. Shunaqa xursand bo'ldim. Nahotki mana prezidentimiz shu Toshkentga chaqirsalar, shu tadbirkorlar bilan bo'ladigan shu muloqotda qatnashishga menga imkoniyat bergan bo'lsalar, xursandchiligimdan keyin Toshkentga yo'l oldim. Bordum, o'sha katta anjumanda qatnashdim. Prezidentimiz kuyib pishib yonib, shunaqa bugungi tadbirkor uchun yo'nalishlarni berdilarki, so'zma-so'z so'zlarini yozib oldim. Ishlaringizni davom ettiring, o'zingizni mahallangizga, o'zingiz amalarga o'rgating, ko'rsating dedilar. Men albatta niyat qildim. Limonchilik maktabini ochaman. Kosonsoylik asli kasbi quruvchi muhandis bo'lgan qahramonimiz tomorqasining 16 sotixda limon yetishtirishni yo'lga qo'ygan. Tomorqa uchun ajratilgan yerdan unumli foydalanib, yaxshi daromad topmoqda. Shuning barobarda limonchilik sir asrorlarini qarindosh urug'larga, qo'ni-qo'shnilarga o'rgatib kelmoqda. Bundan salkam 10 yil avval ekilgan limon ko'chatlari bugun to'liq hosilga kirgan. O'tgan yili qariyb 9 tonnaga yaqin hosil yetishtirilib, xorij davlatlariga sotildi. Bu yilgi hosil 10 tonnadan ortishi kutilmoqda va eng asosiysi xaridorlari ham tayin. Limon birinchidan hech qanaqa chiqindisiz bir mahsulot ekan. Ya'ni mana shu limonimiz bo'lsa, shu limonimizni savdoga bergandan keyin maydaroq bo'lsa yoki o'sha standartga to'g'ri kelmasa, qolganlarini qayta ishlansa bo'lar. Demak, bunda uchnishqidir. Eng tagidagini qayta ishlab bankalarga konservatsiya qilsangiz, uni 3 yilgacha saqlab qoladigan imkoniyati bor ekan. Buni men o'zimda ko'rdim. Mahsulotlarimizni yana sifatli bo'lishi uchun men izlanish olib bordim. Har biri boshiga mandarin va apelsin ko'chatlaridan ekdim. Maqsad nimada? Apelsindan olgan changlanishda mahsulotimiz yaraqlagan, tinniq, sifatli, xaridorgir bo'lar ekan. Mahsulotimizni hozir 2016 yildan boshlab Rossiya davlatiga, Qozog'iston davlatiga, Qirg'iziston respublikalariga biz mahsulotlarni sotyapmiz. Qahramonimiz nafaqat namunali tomorqachi, balki mehribon ota, yoshlarga to'g'ri yo'l ko'rsatuvchi katta hayotiy tajribaga ega oila boshi hamdir. Nabiralarga ham yerdan oqilona foydalanish, mehnat kishini ulug'lashini qayta-qayta ta'kidlaydi. Darhaqiqat, har bir kishida mehnatga ishtiyoq, havas bo'lsa albatta maqsadiga erishadi.